toshkent viloyatining qibray tumanidagi o'simliklarni himoya qilish ilmiy tadqiqot institutida o'simlik kasalliklariga qarshi kurashish va terimdan keyingi agro tadbirlarga bag'ishlangan ilmiy amaliy seminar bo'lib o'tdi mahalliy va xorijiy ekspertlar ishtirokida o'tgan seminar tafsilotlari madina umarova lavhasida bugun butun dunyoda sifatli va xavfsiz mahsulotga bo'lgan talab yuqori negaki bunday mahsulot inson salomatligi uchun xavfsizdir shu bois dunyoning aksariyat mamlakatlarida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini nafaqat sifatli balki xavfsiz qilib yetishtirishga katta e'tibor qaratilmoqda o'zbekistonda meva sabzavotchilik texnologiyalari bo'yicha texnik ko'mak loyihasi doirasida tashkil etilgan mazkur seminarda dastlab qishloq xo'jaligi sohasidagi muammoli masalalar tahlil qilindi uning yechimi bo'yicha ilg'or tajriba o'rtaga tashlandi oddiygina uzum ko'chati filaksera zararkunandasi muammo bo'lib kelganda filaksera dunyoni barcha mamlakatlarida tarqalgan bizani o'rta osiyoda aynan o'zbekistonda bu zararkunanda qayd etilmagan tarqalmagan bularda shu nima uchun bu ko'payib ketgan qanaqa oqibatlarda nimaga e, e'tibor bermagani uchun ko'payganligi haqida ular o'zi uz, o'zini fikrini bizaga aytdi respublikadagi inspektorlarga biza buni joylarda borib master klass orqali e, yoritib beramiz xorijlik mutaxassislarning qayd etishicha o'simliklarda uchraydigan viruslar ham mutatsiyaga yuz tutadi va bu o'simliklarga jiddiy xavf tug'diradi shu bois dunyo miqyosida kasalliklarga chidamli bo'lgan o'simlik navlarini yaratish muhim masalalardan biri bo'lib qolmoqda va bu borada bir qancha amaliy ishlar qilinmoqda O'zbekistonda meva sabzavot texnologiyalari bo'yicha texnik ko'mak loyihasi meva sabzavotchilik tarmog'ini rivojlantirishga qaratilgan loyihadir uning doirasida sifatli qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish bu borada yangi texnologiyalarni yaratish rivojlantirish va amaliyotga tatbiq etish ko'zda tutilgan bunda mahsulot sifati va eksport bobligini ta'minlash natijada esa aholi salomatligini saqlash kabi masalalar o'rin olgan seminarda biz ana shunday mahsulotlarni yetishtirish zarur bo'lgan agro tadbirlarni o'z vaqtida o'tkazish bo'yicha ilg'or ilg'or tajribalarni ko'rib chiqyapmiz shuningdek seminarda mahalliy va xorijiy ekspertlar tomonidan o'simliklarni uyg'unlashgan holda himoya qilishning innovatsion usul va vositalari kasalliklarga qarshi kurashishning yangi tendensiyalari muhokama qilindi madina umarova sirojiddin husanov yoshlar